beg'am va sog'lom. Ammo bir yil oldin bu opa singillardan birining qalbi xastalanib, shoshilinch yurak ko'chirish ro'yxatiga kiritildi. Yuragim qancha tez ursa, shuncha xavfli bo'ladi. O'zimni xorg'in his qilardim. Qancha ko'p harakatlansam, shuncha nafasim qisilardi. Charchab qolardim va kam ish qilardim. Freya Heddington 2 yilgacha kutish mumkinligidan ogohlantirildi. Ammo baxtiga Angliyadagi 2 shifoxona bolalar uchun yuraklarni ko'paytirish dasturini ishga tushirdi. Nice wave. We have a video in you now. Atigi 8 haftadan so'ng amaliyot qilindi. 10 kundan keyin uyiga javob berishdi. Birinchi oydan so'ng 14 yoshli o'spirin sevgan mashg'ulotlariga qaytdi. G'aroyib sovg'a sifatida yurak olganimdan juda xursandman. Ammo kimdir vafot etganini bilish g'amgin qiladi. Ba'zan o'ylamasdan tura olmayman. Tana a'zosini beruvchining oilasi mashg'ulotda ko'rsatilayotganidek amaliyotdan oldin rozilik berish kerak. Bir yil oldin bolalar uchun yuraklarning barchasi miya o'limini kechirgan bemorlardan olinardi. Ularning yuragi urib turadi, ammo hech qachon uyg'onmaydi. Jonlantiruvchi uskuna uziladi, yurak to'xtaydi va qayta uradi. Yangi dastur jonlantiruvchi uskuna uzilgandan so'ng mustaqil ravishda urishdan to'xtaydigan yuraklarni ishlatadi. Bu sodir bo'lishi bilan yurak yomonlasha boshlaydi. Ko'rgazmadagi uskuna va qizil suyuqlikdan foydalangan holda uni qayta urdirishadi va lat yegan joylarini tuzatishadi. Qon aylanishini ta'minlab olgach, yurakni tepadagi ulagichga, aortaga o'rnatamiz. Ushbu naychalar qonni yurak bo'ylab yurgizadi va uni 12 soat davomida sog'lom ushlab turadi. Bu jarohlarga tekshirish uchun va hatto boshqa joyga yetkazish uchun ko'proq vaqt beradi. Pafford Krollik shifoxonasi yurak o'limidan so'ng ko'chirib o'tkazish deb atalayotgan amaliyotda birinchilardan. Qayta ishga tushirilgan yuraklar ko'chirib o'tkazish uchun Londondagi shifoxonaga olib kelinadi. Bolalar odatda yangi yurakni kattalarga qaraganda 2.5 barobar ko'p kutishiga to'g'ri keladi. Maktabga bora olmaslik va ahvoling yomonlashib, yurak ko'chirishga yetolmaslikdan qo'rqib kutib yashash dahshatli. Hozir yuragi almashtirilishi kerak bo'lgan ko'plab bemorlar ahvoli og'irligidan 1 yilgacha shifoxonada yotishiga to'g'ri kelyapti. Shu sabab bu faqat kutish vaqtini qisqartirmaydi, balki boshqa paytda organ ola olmaydigan bemorlarni saqlab qoladi. Uskunaning go'zalligi ham shunda. Freyaning oilasi uning hayotini saqlab qolgan uskuna va odamlarni hech qachon unutmaydi. U doim qalbimizda saqlanib qoladi. Ammo hozir uning ajoyib, sog'lom yuragi bor va kelajagi porloq.